Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Hozir opti mana ayollar ko'ynilar bor, marmar xarxillardan bor. Qanga diyor uzunlardan bor. Hozir narxlarini aytamiz. Kimga ma'qul kelsa zakaz bera olasizlar o'rtoqlar. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hozir hamma mana shu yerdagi bor tovarlarni iloji boricha narx razmini aytib o'tkazamiz materialini. Ma'qul kelganlar mana shu ekran qirog'idan nomer bemalol telefon qilib zakaz bera olasizlar. Hamma viloyatlarga dastavkalarimiz bor. Hozir mana shulardan boshlaymiz. Birinchi bo'lib materiali marmar ekan. Bu 46 dan boshlanadimi aka bu? 46, 48, 52 da 46 52 razmer. Mana shu narsalar, rasvetkalari yana bundan tashqari yana bor. Hozir qancha ilib qo'yishgan? Nech pulda deb aytaman? 75. 75 ming so'm. Mana tepadagilarimiz chi? 95 ming, narigilar 70 ming. 95 ming so'm. Ha, 90 ming so'm deshtim ularni. 70 ming so'mda mana shular. Bu ham shu 46 52 ga. Mana pastdagilarim ekan. Bular 110 ming, 110 ming so'm ekan, 105 ming so'm ko'p qolganga qilib berishyapti ekan. Mana tepadagilar ekan, shu tepadagilar. 85 ming. 85 ming so'mdan tepadagilarimiz mana shular hammasi. Jipka burug deyshti, zakazni bera olasizlar. Razmeri o'sha 46 standartda ular. Mana shularimiz standart ekan, 52 tushirdik. Ana yuqoridagi palasalar ekan, 150 ming so'm. U o'zimiznikimi yoki Xitoy? Toshkana. Ama pastegilerimiz çok yani bu 90 ming so'm bular. Pachkada 4 tali, 5 tali shuna bo'ladi. Quyoncha chaqa, buni quyoncha deyapti. 120 ming so'mdan quyoncha. Buni palasa chaqa, sen ko'k palasa. 150 ming so'm. Buni yonidagilar. 180 ming so'mdan polo ekan, juda yaxshi narsa. Endi mana yerdagi mana hamma ko'p keladigan narsa bu dvoyka. Yonlari ochiladi ular. Ochiladi, diyor. O'sha zo'r shimlari bilan kapishonli 140 ming so'mdan ekan bularimiz. Bunalarimiz ekan 85 ming. 85 ming. Bambuk 85 ming so'mdan ekan bular. Bular odam ko'p ekan bular. 85 ming. 85 ming ekan bular mana shularimiz. Mana shu ekan. 80 ming so'mdan bular. Standart razmer. Bunalarimiz ekan bular. Uchalasi. Bu ham bir xil bu bilan. Ha, bu rasvetkasi ekan bular. Ana kletkachi buni shaxmatni nimaga o'xshatar ekan? 85 ming. 85 ming so'mdan ular. Tepadagilarimiz ekan ular, dvoykalar. 110 ming so'm. Oxiridagi tonikalichi ekan. 120 ming. 120 ming so'm shimi bilan ekan. Endi ana yuqoridagilar qopdi shekilli ekan. 105 ming so'mdan. O'rtalama kalta-kalta qilib to'liq-to'liq ma'lumotlar berdi. Kimga ma'qul kelsa bemalol zakaz bera olasizlar. Kelmoqchi bo'lganlar Farg'ona viloyati Qo'qon shahar bog'cha bozoridan biz Siyonka hamli. Endi do'konda nimasini. Nomeri yo'q ekan. Endi mana shu S blok. Ha, S blok mana shu bog'cha bozor orqa tomonidan shunday kirganlar endi. 18-mi 9-chi do'kon S blok ekan xullas mana. Mana tomondan Obov tomondan kelasizlar. Bu yerda 6-mi 7-chi do'kon bo'ladi mana shu do'kon. Bemalol kirib savdo qila olasizlar. Kimga kerak bo'lsa ekranda nomer, boshqa viloyatlarga dastavkalar bor, rasvetkalar har xillardan bor. Zakazni bera olasizlar. Hamma viloyatga dastavka bor. Taolalar Telegram guruhiga obuna bo'lamiz. Hamma viloyatlarga yetkazib beriladi albatta. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.